Bu she'rim butun dunyoni qayg'uga solgan Moskvada bo'lib o'tgan fojiaga, ya'ni Qobiljonning xotirasiga bag'ishlanadi. Begunoh norasida o'tdi olamdan, falaklar titradi dodu alamdan. Onasin yuragin to'ldirib g'amdan, jannatga yo'l olgan Qobiljon bolam. Ilm istab kelding maktabga shodon, orzularing edi go'yoki osmon. Shum ajal changalin soldi nogahon, jannatga yo'l olgan Qobiljon bolam. Taqdirning ishlari bunchalik zahar, bandanga ne azob bu yo alhazar. Dunyo onalari sen uchun yig'lar, jannatga yo'l olgan Qobiljon bolam. Joningni azobga qo'ygan qay inson, nafsiga qul bo'lgan qaysi u shayton. Dunyo ishlaridan bo'ldingmi hayron, jannatga yo'l olgan Qobiljon bolam.